assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar kanalimiz muxlislari ko'rib turganlaringdek uzumlarimiz gullab guldan tushib changlanib o'ziga kerakli bo'lgan o'zi uchun yetarli bo'lgan donlarini ushlab oldi endingi muhim pallada uzumlarimizni sug'orishda qanday dorilardan foydalanamiz video qisqa bo'ladi shu haqida qo'ldan kelgancha aytib o'taman hozirgi paytda uzumlarimizga dori solsak machavina dorisi eng ser mahsul dori hisoblanadi sababi uzumlarimiz novdasi harakatda hozirda yaxshi harakatlanyapti shuning uchun novdalarni to'xtab qolmasligi uchun tezroq o'sha machavina dorisini bersak uzumlarimiz hali suv kirib ulgurmasdan yoki rang olib ulgurmasdan to'xtamaydi harakatdan sababi uzum harakatdan to'xtadi amaldan to'xtadi hisoblanadi shuning uchun machavina dorisini bunga qanaqa dorilar qo'shishimiz mumkin karbamid dorasiga sulfat i kaliy moddalari e, kamida yerda shularni berib borsak yaxshi bo'ladi keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar uzumlaringni hozirgi paytda sug'orib o'sha daromdni oshirishga harakat qilinglar xayr do'stlar aziz tomoshabin Oltariq uzumchiligiga qiziqasizmi u yerda dehqonlar uzumlarini qanday parvarish qiladi uzum kesish xomtok qilish uzum ulash ko'k novda bo'ylash har xil mineral dorilar berish uzumlarni kasalliklardan himoyalash dori sepish kalso solish maydadon terish bozorda uzum narxlari har kunlik turli xil uzum narxlari uzumni uzoq saqlash sirlari hammasi bizda kanalga obuna bo'ling